Sharsharaga kelmaslikni iloji yo'q. Dunyodagi eng chiroyli sharshara shu bo'lsa kerak. Vah vah. Suvchalarni qarangizlar. Yaxshiyam biz birinchi ketmiz, bir o'rganib ketish uchun. Mana shu yerda vaqt ko'proq o'tkazgan bo'lardim man agar. Odamlar archa, tuz deb yozibdi. Archa, tuzlar faqat allergiyasi borlarga. Ama o'tib ketay. Vah vah, bu suvni qarangizlar. Vah vah. Mana shu suv bo'yida o'tirish menga. Ha. Qarang. Ikkimiz pushaymon yerdik. Charchamagandan, ha? Manga mana havo toza. Vah, vah, vah. Tepaga kim xohlasa mana zinadan chiqadi. Mana shu yerda o'tiribdi ayollar ham. Mana shunday o'tirgim kelyapti. Mana shunday, xuddi shunday o'tirgim kelyapti. Mana o'tirgim kelyapti.